Faiz Нержавейка korxonasida qanday jihozlar ishlab chiqariladi? Faiz Нержавейка kompaniyasi zanglamaydigan po'latdan quyidagi yo'nalishlarda kompleks jihozlarni taqdim etadi. Oshxona, restoran, кондитерский, fast food, kafe, farmatsevtika, klinika va istalgan yo'nalishga mos нержавейка dan jihozlar. Faiz Нержавейка korxonasida stollar polkali, polkasiz, reshotkali, undan tashqari javonli va javonsiz modellar mavjud. Мойка lar bittali, ikkitali, 3 va to'rttali мойка lar har qanday turda, individual razmerlarda tayinlab beriladi. Вытяжка lar, oshxonadagi issiqlik va hidlarni tortuvchi har xil razmerlardagi вытяжка lar mavjud. Stellajlar har qanday razmerda, istalgancha polkali, oddiy stellajlar, сушка для посуды stellajlar va shu kabi har qanday stellajlar mavjud. Тележка lar, тележка грузовая, тележка шпилька для овощей, для посуды, har qanday turdagi тележка lar bor. Go'sht chopish va kesish uchun колода, вешала для мяса. Bundan tashqari банный stansiyalar, metall shkaflar hamda sizning faoliyatingizga mos istalgan individual razmerlarda нержавейка jihozlarini ishlab chiqaramiz. Har bir buyurtma tayyor standart asosida emas, balki mijozning loyihasi va o'lchamlariga mos ravishda ishlab chiqariladi. Bugunga qadar 1000 dan ortiq loyihalarni muvaffaqiyatli yakunlaganmiz. Bizga Befit, Artel, Makro, Enter Engineering, Bellissimo Pizza, K-Club kabi ko'plab yirik brendlar ishongan. Sizga ham restoran, kafe, klinika yoki ishlab chiqarish korxonangiz uchun sifatli нержавейка jihozlari kerak bo'lsa, Faiz Нержавейка ga murojaat qiling.